Ninica, chaqaloq, chaqaloq, yasana, sakana, 3 oylik bachachammi? Sirinchi? Ha? Ha? Apchi? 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 Yeminichi? Skelet beraymi? Skelet beraymi? Pul bish beraymi, o'g'lim? Ye, chaqaloq shuni ekan. Mana men hozir bu kishiga pul beraman. Hozir nenichamga ko'p qilib pul beraman. Yoting, yoting nenicham. Yoting, yoting mana. Mana nenicham, bu nechi so'm? Nechi so'm? 2 so'm. 2 so'm? Evi bu chaqaloq gapirishni bilar ekan. Serquyoshda aytib bering, shuni beraman. Serquyosh. Ye. O'ragan egar baxtajoq. Sen o'zing. Sen o'zing do'sang. Agar pechi. Serqanot, serqanot, yashaga obod, bejo, ruhiyati poyasi, to'yga bayqachon, olamni baxyo ayagan diyor. Ya malades. Mana 2 so'm uchun nenichamizni tili chiqib ketdi. Otisi nima edi sizda? Temurbek. Temurbek ekan ana otlar. 3 oylik chaqaloq gapirdi. Sizni dadangiz Menga sayyorasiz. Nima? Sayyorasiz. Dadangizga berasizmi? Bering. Sayyorasiz. Bering menga. Bu puxta chaqaloq ekanda bu. Sayyorasiz. Ya, bu juda ham puxta chaqaloq ekan. Ana videoga oldingmi? Bos.